Assalomu alaykum ahli YouTube, hammaga xayrli kun. Do'stlar, mana biz chuvalchangli arsenalni e'lon qilganmiz. Kimga Kaliforniya yomg'ir chuvalchanglari zarur bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Biz aksiyada shu 200 kvadratli joyimizda 500 mingdan arsenalni e'lon qilib sotyapmiz. Hozirgi video davomida ko'rsatamiz qay darajada chuvalchanglar borligini. Mana joyimiz mana shu yerda 200 kvadrat joy bor. Chuvalchanglarimizda mana shu yerdan hozir 4 kvadrat dastavka qilyapmiz. Ohangaron viloyatiga. Mana 4 kvadrat 8 ta korobkada. O'zi 1 million so'mdan sotardik mana shu 200 kvadratni. Tugaguncha, bir oyda tugaydimi, 15 kunda tugaydimi? Aksiya narxida 500 ming so'mdan e'lon qildik. Kimga zarur bo'lsa telefon qilaverasizlar. Kesalarni ko'rasizlar, o'zimiz sol beramiz, dastavkalarni qilib berilyapti. Chuvalchanglar. Mana zichligini ko'rishlaringiz mumkin, mana shu holatda qilib berilyapti uni. Mana tuxumlari ko'p, juda ham ko'p mana tuxumlari. Mana zichligi. 500 ming so'mdan dastavkalar bilan 200 kvadratli joyda aksiya narxida sotyapmiz. Do'stlar, mana biz dastavkalar davom ettiryapmiz. Ohangaron shahriga chiqarib yuboryapmiz dastavkalarni. Kimga chista Kaliforniya chuvalchanglar zarur bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, kelasizlar. Ma'qul kelsa, mana dastavkalarni qilib o'zimiz shunchalar berib o'rgatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.